تحت قرصک زیبای شما مشهور محمد مرحبا استقبال میگیریم. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, azizlar. Yetkazganiga, ko'rsatganiga boriga behisob shukronalar bo'lsin. Bugun sizlar bilan yuzma yuz turganimizdan mamnunmiz. Mehringiz uchun, hurmatingiz uchun, e'tiboringiz uchun ming ming rahmat. O'zbekiston, Tojikiston o'rtasidagi do'stona munosabatlarga ko'z tegmasin. Biz san'atkorlar hamisha ezgulik uchun, yaxshilik uchun, yaxshi kunlar uchun kuylashdan, xizmat qilishdan charchamaylik. Bugun tashrifingizdan xursand bo'lib, uyingizga qaytasiz degan umiddamiz. Ijro etilajak qo'shiqlarni hammasi, yaxshi tilaklarni hammasi siz azizlar uchun. Xush kelibsiz, azizlar.